Bugün 27 fevral 2023 yıl sağlam turmuş klinikamız doktor Jalilovni qabuliga navbatdagi bemorimiz gidrotsefaliya diagnozi bilan bizni klinikamizga tashrif buyurishgan. Bir yildan beri davolanib kelishadi. Bu birinchi qism. MRT'larını okup versem, flosularını MRT признаки гипоксической семической энцефалопатии, умеренной атрофии больших полушарий головного мозга с асимметричной гидроцефалией заместительного характера, МРТ признаки частичной гипофлазии мозольства тела, признаки ликварокистозных изменений субарахноидального пространства заднечерепной ямки, кинкинса с обеих сторон. Мана бу ерде МРТ-ны суратыны көрсез, мана бу ерде мияда су топланган гидроцефалия мана mazolista tela yaxshi uncha rivojlanmagan mana ko'rishingiz mumkin. Hozir onalardan yaxshi natijalar bo'lgan, shuni bilib qolamiz. Marhamat, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Gazinoya Har. Men doktor Xo'jayev, iPhone oyisi bo'laman. Biz bu yerda 1 yildan oshdi. Birinchi lichiniga kelganimizda, hozirda o'zgarishlar juda ham yaxshi. Birinchi kelganimizda bizda tashxislari gidrosefaliya boshda suv bor deyishdi. Miyasida yemirilgan uchoqlar juda ham ko'p deyishdi. Keyin yana sepsis, yuragiga qo'shimcha parol bor. Yurmasdi. Kechqurun uyqulari ham yaxshi emas, juda ham injiq edi. Ovqatlanib chaynamasdi umuman. Ezi bana qiladi, blender orqali berardik. Yo'q, hozir mana 3-chi safar ketishimiz. Xudoga shukr. Juda ham ancha yaxshi. Bizani o'zimizdan shaharda ko'p doktorlarga uchrashganimizda bizani yuragimizdan yomon qilib, bu bolang yurmaydi, bu bolang gapirmaydi deb juda qo'rqitishgan edi. Lekin doktor Jalilovga kelganimizda bizga umid berishdi. Yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa prezident bo'lsa ham vazir bo'ladi deb qo'yimizdan ko'targanlar o'sha paytda. Mana aytganlaridek xudoga shukr. Bir yil ichida juda ham katta o'zgarish. Mana hozir yuryapti, o'z ovqatlarini yeyapti, gapiryapti, lekin to'liq gapirmaydi. Ada oya deydi. Har holda tillari chiqmadi. Faqat shu uyqusi yaxshi emas, lekin necha yillar davomida uyqusi ham o'zgardi. Yaxshi tomonga o'zgarayotgan edi. Ozgina orada uzilish bo'lib qoldi. Mana endi yana keldik. Yana davom ettiramiz. Qancha uzilish bo'ldi? Nima sababdan siz dorini ichirmay qo'ydinglar? Qancha vaqtda? 3-4 oy ichirmay qo'ydik, chunki shamolladi ko'p, dorilar ko'payib ketdi orada, keyin orada kun topib bayoqqa kela olmadik. Moddiy tomonlari bo'lgani uchun ham shunaqa bo'lib qoldi. Demak, shuning uchun doktor Jalilov aytganini qilib, qoidalarga rioya qilib, dorilarni o'z vaqtida ichirsangiz, bolangizda o'zgarishlar yana ham rivojlanib, yana ham tezlashadi. Shuning uchun iloji boricha dorilarni to'xtatmaslikka harakat qilinglar. Hozirda o'zgarishlar yaxshi. Tavsiya qilgan bo'larmiz bizning klinikamizni? Albatta. Hammaga uje mandan ko'p o'zimizdan tarafdagi ko'p odamlar so'rayapti. Yana bitta yaqinda bitta onani bu yoqqa jo'natmoqman. U ham menga telefon qildi yig'lab. Umid yo'q, operatsiya deyishyapti deb hamma doktorlarga ko'rsatib chiqqan, lekin imini Shukurullo aka bilan gaplashganimizda ular unaqa tavsiya bermadi. Hamma operatsiya degan joydan ular unaqa demadi. Yo'q. Unaqa emas. Bunaqaga o'xshamayapti. Olib kelinglar. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi deb aytdilar. Xudo xolasa kelib ular ham shifo topadi degan umiddamiz. Tavsiya beraman hamma onalarga. Rahmat opa, bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilar, shu ko'rib turgan bemorimiz Ayubxonga Allohdan shifo so'rashlarini tilab qolamiz. Tezroq tuzalib, tengdoshlari qatoriga yetib olsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.